Qayerdan kelyapsiz? Bog'chada. Nimaga boruvdingiz? Qizimizni olgani. Qizimiz qani? Ko'chada qovun sotyotdi. Shunga chalg'ib qizni qoldirib kelman. Qovun qani? Bog'chada qolib ketibdi. Bitta заправка qilib olaylik a. Как раз tualetga kirib chiqaman. Xo'p. Bo'ldimi aka? Rahmat. Man O! Umid aka! Bo'ydoqlar shunaqa yostiqni quchoqlab yotadi-da. Hammani xotinim bor-ku. Xotinim? Bu xotiningiz yo'qligi kimdan yuqqan? Oyingizdanmi? Oyimdan o'tgan. Onam deganda ertalab uyni kalitini berish esimdan chiqibdi. Sani xotining joyidami? Uzr, esimdan chiqib qolibdi, hozir kalitni beraman. Kalitni ertalab tashlab ketgansan, manda kalit. Sanga grill etuvdim. Qachon olib kelasan? Qachon?